Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana mini kombaynlarimiz keldi. Ancha ham zo'r yangiliklarimiz mana ko'rishlaringiz mumkin. Mini kombayn mana sepli, gusunistalik ko'rishlaringiz mumkin. Bolalari ham ko'ringlar mana. Chiroqlari LED chiroq original. 1 metr bug'doy yoki sholni o'rib ketadi. Qipig'ini alohida, donni alohida qilib o'rib berib ketaman. Tepa pichoqlarigacha, past pichoqlarigacha bor. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Bu şu ajratib berilgan joyi, setkasi bo'ladi bu joy ichida. Hop, mana ventilyatorlari bu yerdan qipig'i tashlab berib ketadi. Bu joydan doni to'planadi mana. Yoki qop qistirib qo'yasizlar. Mana qopdan qo'yib qo'yasizlar. Sidenasi bor, orqada o'tirib foydalanadi. 360 gradusli balonlari, skorlari 5 ta bo'ladi. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi skor, zardli skorlarigacha bor. Hop, endi oddiy balonliklari mana. Bu ham sidenali o'tirib qaydiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana motorlari 195 salalka motor. Balonlari 612lik balon, Cherokee balon, seplik. Hop, inshaalloh yecha bor ko'tarib suradigan mana. Mana narsani aylantirsalaring tushadi oldi mana. Mana endi qotirgan holatda buni bosilsa ko'tariladi. Bu do'rani xolos. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 1 metr bug'doyni o'rib, donni alohida, nimasini qipig'ini alohida qilib berib ketadi. Optim narxlarda bu narxlari, narxlar kerak bo'lsa, gusunistalik sepligi 60 million so'm, kam bor kelishtiramiz. Oddiy balonliklari esa 55 million so'm. Bemalol murojaat qilasizlar optimal narxlarda.